Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Farg'ona davlat universiteti falsafa kafedrasi dotsenti Normatova Dildora Sanaliyevnaman. Bugun sizlarga islom dini tarixi va falsafasi nomida ma'ruza, demak, o'qib beraman. Xo'p, mavzuni biz demak uchta mana shu to'rtta rejamiz asosida amalga oshirishga harakat qilamiz. Birinchi savolimiz islom dini paydo bo'lgandagi ijtimoiy-iqtisodiy shart-sharoitlar. İkinci savolimiz Muhammad payg'ambarimizning hayotlari, uchinchisi vahiy nozil bo'lishining boshlanishi hamda Makka davri, hamda 4-chi rejamiz islomning Madina davri deb ataladi. Demek, islom dini 6-chi asr oxiri 7-chi asr boshlarida Arabiston yarim orolida Jazirat al-Arabda yuz bergan ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlar natijasida paydo bo'ldi. Islom so'zi Arabçada itaat etmek, boysunmak, uzunu topşırmak degan mazmunlarını anglatadi. İslam'ın Makka'da paydo bo'lishini bir nechta ijtimoiy sabablari bor. Bu o'sha davrda tarqoq sahroy Arab qabilalarini o'sha birlashtirish maqsadi va o'sha davrda yuz bergan turli xil iqtisodiy ijtimoiy o'zgarishlar sabab bo'ladi. İslam dinini paydo bo'lishi bo'lguniga qadar Arabistonda jahiliya davri. Jahiliya davrini arabchada talqin qilganimizda bu bilimsizlik, savodsizlik degan mazmunlarni anglatadi va turli qabilalar o'rtasidagi nizolarni, qarama-qarshiliklarni, kurashlarni paydo bo'lishi o'sha davr uchun o'sha yagona bir e'tiqod ramzini paydo bo'lishi zaruriyatini demak his qildirdi. Islomda payg'ambar deb hisoblangan Muhammad alayhissalom 570 yilda, demak, Makka shahrida dunyoga keladi va u Quraysh qabilasining Hoshimiylar xonadonidan bo'ladi. Uni tarbiyasi bilan o'sha paytda Arabiston uchun haligi odatga aylangan usul bor edi. Ular o'sha sut onalarga berishib, farzandlarni tog'lik arab ayollariga emizish uchun berishgan. Buni albatta o'sha o'zini geografik iqlim nuqtai nazardan sabablari bor edi, chunki Saudiya Arabistoni iqlimi jihatidan sahro bo'lganligi tufayli yosh bolalarda o'sha liqildoqqa ta'siri issiqni kuchli bo'lishi sababli ular o'sha tog'li emizikli ayollarga berib yuborishar edi. Endi payg'ambarimiz tug'ilgan paytlarida ularni otalari Abdulloh oilada bo'lmaganlar, ular o'sha safar qilish maqsadida chiqib ketishgan hamda Shom shahrida payg'ambarimizni tug'ilganliklarini ko'rishmasdan, demak, vafot etishadi. Kelishuvchilik yo'li bilan payg'ambarimizni Halima ismli arab ayoliga emizish uchun beriladi va ular o'sha kelishuv muddati o'sha 4 yoshgacha bo'lgandan keyin Halima ismli onadan, demak, payg'ambarimiz o'zlarini onalariga, Amina onamizga, demak, katta tarbiyalanish uchun kelishadi. Onalari vafot etganlaridan keyin payg'ambarimizni tarbiyalari bilan amakilariga o'tkinlariga qadar ular o'zlarini bobolari Abu Mutalibni tarbiyalarida bo'lishadi va bobosi vafot etgandan keyin uning o'sha payg'ambarimizning taqdirida keskin burilishlar yasagan Abu Tolibning qo'liga, demak, tarbiyalanish uchun o'tishadi. Endi mana shu tarbiyalanish davrida amakilarining maslahatiga ko'ra payg'ambarimizni o'sha davrda, demak, Arabistonda savdo ishlari bilan shug'ullangan o'sha davrning eng yirik
savdogar ayoli Xadicha ismli ayolga, demak, shogirdlikka berishadi va amakilarini maslahatiga ko'ra keyinchalik demak Xadichaga uylanishadi. Xadichadan biz hammamiz xabardormiz, ular 6 nafar farzand dunyoga keltiradilar. Ularni 4 nafari qiz, 2 nafari o'g'il, lekin ikkala o'g'illari to nimalariga balog'at yoshiga yetmasdan vafot etganliklarini hammamiz yaxshi bilamiz. Endi 610-yildan boshlab biz bilamiz, o'sha paytda Quraysh qabilasida ikkita xonadon bo'lgan. Bularni bittasi Hoshimiylar xonadoni, bu demak payg'ambarimizning xonadonlari va ikkinchi xonadon o'sha qabilada Ummaviylar xonadoni deb atalgan. Aynan o'sha Ummaviylar xonadoni payg'ambarimizning xonadonlariga nisbatan iqtisodiy jihatdan baquvvat bo'lishgani tufayli payg'ambarimizning o'sha keyingi faoliyatlari, demak o'sha birinchi vahiy nozil bo'lgandan keyin payg'ambarimiz demak o'sha yagona Allohga e'tiqod qilish, keyin Saudiya Arabistonida o'sha paytda mushrikiylikdan vahdoniyatga, ya'ni ko'p xudolikdan yakka xudolikka o'tish ehtiyoji nihoyatda baland bo'lgan va 610-yilda payg'ambarimiz demak 40 yoshga yetishgandan keyin ularga demak birinchi vahiy nozil bo'ldi va mana shu surani Iqro surasi ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. Uning mazmuni esa o'qi degan mazmunni ifodalagan. Endi payg'ambarimizni o'zlarining faoliyatlarini davom ettirish uchun o'sha ularga vahiy kelgandan keyin o'zlarining faoliyatlarini demak boshlashdi va o'sha Abu Sufyon boshchiligidagi Ummaviylar xonadoni payg'ambarimizni keyingi ishlariga asta-sekin demak xalaq qila boshlashdi. Bu birinchidan ularning iqtisodiy teng emasligi natijasida va ikkinchidan payg'ambarimizni atrofiga demak jamoasi kengayotgani asta-sekin ular o'rtasidagi xonadonlar o'rtasidagi tafovutlarni yoki kelishmovchiliklarni kelib chiqishiga demak sabab bo'ldi. Payg'ambarimiz o'sha o'zlarini yagona Allohga e'tiqod qilish g'oyasini targ'ib qilish maqsadida bir necha yillardan buyon o'sha Madinalik Avs va Xazraj qabilalari vakillari yordamida muzokaralar olib borishar edi. Endi Makka shahrida payg'ambarimizga o'sha ularni faoliyatlariga keskin xalaqit berayotgan o'sha oiladan demak hijrat qilishga 622-yilda majbur bo'lishadi. Ularni hijratiga makkalik haniflar, ya'ni haqiqat izlovchilar deb aytiladi va ularni ko'chib o'tishiga yordam berishdi Madinalik o'sha qabila vakillari. Ko'chib o'tishda yordam berganlarni ansorlar deb aytishdi. Ansorlar demak arab tilida yordam beruvchilar degan mazmunni anglatadi. Payg'ambarimiz o'sha ko'chishlari musulmon tarixida eng buyuk ko'chish deb aytiladi va ana shu ko'chishdan so'ng musulmonlarning hijriy yil hisobi demak boshlanadi. Endi islom dini tarixini o'sha o'rganishga agar alohida e'tibor qaratadigan bo'lsak, juda ko'p omillar sabab bo'ldi paydo bo'lishiga. Umuman o'sha Arabiston yarim orolidagi qabilalarni etnik va madaniy jihatdan birlashishi zaruriyati, yagona arab tili va hokazolar. Aynan o'sha dinni, demak, yagona Allohga e'tiqod qilish g'oyasi demak zaruriyati paydo bo'ldi. Va eng buyuk tarixiy voqealardan biriga aylandi islom dinini paydo bo'lishi. Biz bilamiz, o'sha bugungi kunda islom diniga e'tiqod qiluvchilarni deyarli yer yuzidagi juda ko'p mamlakatlarda aynan islom diniga e'tiqod qiluvchi insonlar bor. Biz aslida jahon dinlaridan biri bo'lgan islom dinini e'tiqod qilish darajasi bo'yicha bugungi kunda xristianlik dinidan keyin ikkinchi o'rinda turganligini hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, mana bugungi kunda dunyo bo'yicha qariyb 1,157 milliard musulmon aholisi bor ekanligi bugun statistik ma'lumotlardan biri hisoblanadi va Osiyoda musulmonlar demak 970 millionni tashkil etyapti. O'zbekiston Respublikasida musulmonlar 91%ni demak tashkil qilyapti. Endi eng ko'p tarqalgan dinlardan biri bo'lib Osiyo qit'asidagi Eron, Pokiston, Afg'oniston, Turkiya kabi ko'plab mamlakatlar, Arabiston yarim oroli, Iordaniya, Suriya, Afrika qit'asidagi Marokash, Jazoir va ko'plab davlatlarda demak e'tiqod darajasiga aylandi
Bu keskin o'zgarish va o'sish yer yuzida islom diniga e'tiqod qilishlar, ya'ni musulmonlar so'nggi davrlarda keskin rivojlanishi natijasida hozirgi kunga kelib qariyb 2 milliardga yaqinlashdi va son jihatdan xristianlikda keyin 2-chi o'rinda demak turibdi. Endi musulmonlarning juda ko'p qismini biz bilamiz, hududlar nuqtai nazardan, demak, taqsimotiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 120'dan ortiq mamlakatdan 40'dan ziyodda musulmonlar aholining ko'pchiligini tashkil qilishiga e'tibor qaratishimiz zarur. Endi musulmonlar o'sha Shimoliy Afrika, G'arbiy Osiyoni barcha mamlakatlarida, demak, aholining 80%dan ortig'ini demak tashkil qilyapti. Mana Senegal, Gambiya, Nigeriya, Somali, Afg'oniston, Pokiston, Bangladesh, Indoneziya va boshqa ba'zi bir mamlakatlarda. Mana Kipr, Livan, Isroil bundan mustasno bo'lyapti. Aholining yarmidan 80%igacha tashkil qiladi. Demak, Gvineyada, Mali, Livan, Sudanda. Aholining qariyb yarmini tashkil qiladigan mamlakatlar mana Malayziya va Nigeriyada. Musulmonlar ozchilikni tashkil qilsa ham ta'sir doirasi kuchli bo'lgan mamlakatlar. Bu Gvineya-Bisau, Kamerun, Sierra-Leone va boshqalardir. Endi soni jihatdan eng yirik davlatlar: Indoneziya, Pokiston, Hindiston va Bangladesh singari mamlakatlardir. Musulmonlarning anchasini tashkil qiladigan mamlakatlar bu Markaziy Osiyo mamlakatlari: Xitoy, Tailand, Efiopiya, Tanzaniya hamda Kiprda. Yevropaning ayrim mamlakatlarida, mana Yugoslaviya, Albaniya, Buyuk Britaniya, Germaniya Federativ Respublikasi, Fransiya va boshqalar. Shimoliy va Janubiy Amerika qit'asi mamlakatlari: Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Argentina, Braziliya, Surinam, Trinidad va Bagao, Avstraliyada hamda Fiji orollarida. Endi dunyoda eng ko'p musulmonlar yashaydigan davlatlar. Mana e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugungi kunda birinchi o'rinda turgan mamlakatlardan biri bu Indoneziya. Demak, e'tiqod qilish darajasiga ko'ra 221 million, demak 88%ni tashkil qilyapti va ketma-ketligida e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu e'tiqod qilish darajasi bo'yicha foizlarda kamayib, mana turli davlatlarda turlicha va bugun o'sha oxirgi o'rinda Rossiya Federativ Respublika davlati turibdi. Bu 21 millionni demak tashkil qilyapti. Endi dunyo aholisi orasida diniy qarashlarning yoyilganlik darajasini, demak, agar foizlarda tahlil qiladigan bo'lsak, mana xristianlik dini bu yillar kesimida berilyapti va foizlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu foizlari keskin ko'payib ketishi yoki kamayib ketishiga mana e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'zi nimada berilayotgan statistik ma'lumotda ma'lum bo'lyapti. Endi 622 yildan o'sha qabilalarga ko'chish, qabilalar yordamida Madina shahriga ko'chib o'tishi payg'ambarimizni hayotlarida juda keskin burilish yasadi va ular asta-sekin Madinada o'zlarini jamoalarini kengaytirishni boshlashdi. Payg'ambarimizga o'sha islom tarixiga murojaat qiladigan bo'lsak, birinchi islom dinini hech qanday ikkilanishlarsiz qabul qilgan inson bu o'sha xalifalarimizdan biri va birinchisi Abu Bakr As-Siddiq hisoblanadi. Ma'lumotlarda, manbalarda berilishicha, payg'ambarimiz islom diniga e'tiqod qilish hamda musulmonlik haqida gapirishganda Abu Bakr As-Siddiq hech qanday ikkilanishlarsiz rozi bo'lganliklari haqidagi ma'lumotlar bor. Va bizga yana shu manbalardan ma'lumki, Abu Bakr As-Siddiq doimo payg'ambarimiz bilan birgalikda tong namozini, ya'ni bomdan namozini birga o'qishgani uchun islom tarixida tong otasi degan nimaga maqomga ega bo'lishgan. Endi biz bilamiz, musulmon so'zi demak turli mamlakatlarda turlicha berilgan. Mana muslim, muslimon so'zini boshqa xalqlar orasidagi demak ko'rinishlari. Masalan, forslarda musulmonlar musulmon, o'zbeklarda demak musulmon, qirg'iz va qozoqlarda musurmon, Ukraina va Rossiyada esa basurman, ya'ni basurmani deb aytiladi. Bu dinga e'tiqod qiluvchilar turli nom bilan ataladi, lekin bularning ichida hozir musulmon iborasi
eng ko'p tarqalgan iboralardan biri bo'lib hisoblanadi. Islom dinining paydo bo'lishi xususida islom manbalariga asoslangan diniy an'anada u ilohiy hodisa, insonlarni to'g'ri yo'lga solish uchun Alloh tomonidan yuborilgan eng oxirgi ta'limot deb aytiladi. Islom talqinida dastlab yahudiy va xristianlar ham aynan musulmonlar e'tiqod qilgan aslida xudoga ishonganlar. Shu xudo, ya'ni Alloh odamlarga payg'ambar, elchilar yuborgan, ammo insonlar payg'ambarlar ta'limotini buzganlar. Shuning uchun Alloh insonlarga oxirgi rasul etib Muhammad alayhisalomni yuborganliklarini, demak va ularga o'zining kalomi, Qur'oni Karimni demak nozil qilganligi haqida demak hammamiz xabarimiz bor. Muhammad alayhissalom oldin o'z ham shaharlarini, so'ng barcha arablarini ko'plab qabila xudolariga sig'inishdi. Biz bilamiz, o'sha payg'ambarimizni tug'ilishlaridan oldin 50 kun oldin deb beriladi manbalarda. Qur'oni Karimdagi Fil surasi nozil bo'lgan. Bu surani nozil bo'lishi biz bilamiz, Yaman hukmdori Abraha al-Ashram bir necha ming o'sha fil yetaklagidan kishilardan iborat bo'lgan askarlar bilan Makka shahriga demak ikki xil niyatda keladi. Ka'bani buzish hamda arablarni cherkovda ibodat qildirish maqsadida Makka shahriga yurish qiladi. Makka shahriga bir necha kilometr qolganda u o'zlarini askarlariga dam olish uchun ruxsat beradi va ular o'zlarini otlarini, tuyalarini qo'nalg'aga haydab kirishib, dam olib o'tirishadi va ana shu paytda biz bilamizki, payg'ambarimizni bobolari Mutalibni tuyasini ham aynan shu qo'nalg'aga Abraha al-Ashramning askarlari haydab kelganligi va Mutalibni o'zini nimasidan kelib chiqib, u demak o'sha tuyasini qaytarish hamda Abraha al-Ashramni asl maqsadi nima iborat ekanligini bilish maqsadida demak Abraha al-Ashramni oldiga keladi. Shunda u o'sha uni niyatini biladi, o'zini tuyasini qaytarib so'ragandan keyin qishloqqa qaytib kelib, qishloqdoshlariga demak toqqa chiqib ketish, Abraha Ka'bani buzish hamda cherkovda ibodat qildirish maqsadi bor ekanligini aytadi. O'zini ham qishloqlarini toqqa chiqib ketishga majbur qiladi. Ertasi kuni Abraha al-Ashram Makka shahriga kelganda, atrofda hech kim, qishloqda hech kim yo'qligiga guvoh bo'ladi hamda hayron bo'lib turgan paytda to'satdan osmonda kattaligi qaldirg'ochdek keladigan Abobil nomli qushlar, hajmi no'xatdek keladigan cho'g'larni uning askarlari ustidan yog'dirishni boshlaydi. Sarosimaga tushib qolgan Ashraq o'z askarlari bilan ortga qaytishga majbur bo'ladi. Ana shu voqea o'tgandan keyin 50 kun o'tgach, islom tarixida demak Muhammad payg'ambar deb nom olgan Muhammad alayhissalomni dunyoga kelganligi haqida demak manbalar bizga ma'lumot beradi. Demak, aynan o'sha payg'ambarimizni yashagan davrlarda to insonlar yagona Allohga e'tiqod qilgungacha, hattoki har bitta oilani o'zini xudosi, o'zini sanami va butlari borligini biz manbalardan bugungi kunda bilamiz. Demak, o'sha ko'p xudolikdan yagona Allohga e'tiqod qilishni demak o'sha paytda o'zi ijtimoiy hayot demak talab qilgan edi. Ular o'sha askarlari bilan biz bilamiz payg'ambarimiz keyingi paytda aynan o'sha Makka shahrida va nimada Ka'bani ichida 360 dan ortiq but va sanamlar borligi. Bu demak o'sha paytda yerli aholini demak e'tiqod darajasini ko'rsatgan va ular o'sha nimani butlarni, sanamlarni keyin sindirib tashlashganligi haqidagi ma'lumotlar ham demak bizga bugungi kunda ma'lum. Endi biz mana payg'ambarimizni hayotlari haqida gapirib o'tdik. Mana biz slaytimizda ham aynan ularni tug'ilgan sanalari mana ayrim adabiyotlarda 570-yil deb berilgan, ayrim adabiyotlarda 571-yil deb berilyapti va ularni demak hayotlari demak mana slaytda bizga ko'rsatib o'tilyapti. Endi Gyote aynan o'sha dunyo tarixi va insonlarni din haqidagi payg'ambarimizni payg'ambarlar haqidagi o'zlarini fikrlariga demak to'xtalib o'tishgan. Buyuk nemis faylasufi Gyote bunday deb yozgan edi.
Men dünya tarixini o'qib shunday xulosaga keldim. Dünya podshohlari to'plagan barcha saltanat va boylik, qasrlar va saroylar Muhammad alayhissalomning yamoq yaktaklariga ham arzimas ekan. Biz Yevropa millatlari madaniy imkonimiz yuqori bo'lishiga qaramay, Muhammad alayhissalom so'nggi pog'onasiga qadar chiqa olgan zinaning birinchi pilla poyasidamiz xolos. Hech shubha yo'qki, biron kimsa u zotdan yuqoriroqqa o'ta olmaydi. Demek, har bitta dinni, har bitta davrni o'zini falsafasi bor. Biz bilamiz, islom dini tarixi va uning falsafasi albatta har bitta dinni mohiyatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, insonlarni doim yaxshilikka, doim ezgulikka da'vat qilgan. Endi aynan o'sha dunyoning yirik insonlari aynan o'sha dinlarga hamda muqaddas manbalarga payg'ambarimizga bergan ta'riflardan yana bittasi mana Napoleon Bonaparte Fransiya imperatori. Umid qilamanki, hademe shunday kun keladi, men yer yuzidagi barcha olim va donishmandlarni yig'ib, Qur'on talablariga suyangan umumiy tartib joriy etaman. Bu insonlarni chinakam baxti saodatga yetaklovchi yagona yo'ldir degan fikrni demak bildiryapti. Biz bugungi kunda bilamiz, yer yuzida umuman dinlarni agar funksiyalariga, vazifalariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, dinning o'sha kompensatorlik, kommunikativlik, regulyativlik, integratorlik hamda segregativ degan funksiyalari bor. Bugungi kunda o'rganilayotgan yer yuzidagi barcha dinlarni falsafasida albatta ezgulik yotadi, insonlarni to'g'ri yo'lga boshlash, hamisha yaxshi ishlarni amalga oshirish, insoniyatga umuman yer yuzida insonlar o'rtasidagi chiroyli munosabatlarni, chiroyli aloqalarni bog'lash masalasi har bitta dinning eng asosiy vazifalari. Aynan agar islom diniga to'xtaladigan bo'lsak, bugun bizni dinimizda umuman eng asosiy fikrlardan, g'oyalardan bittasi bu musulmonlarni qalbini go'zal bo'lishi, hamisha ezgulikka intilishimiz, o'zaro birodarlikda hayot kechirishimiz, bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz. Faqat o'sha muqaddas manbalarimizda, hadislarimizda berilgan eng chiroyli payg'ambarimiz o'g'itlari, nasihatlari, ularni axloqlari bilan yashash biz uchun dasturul amal bo'lishini hammamiz yaxshi bilishimiz kerak. Demak, islomning asosiy aqidasi Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammadning rasuli. Islom ilohiyotining ilk shakli kalom bo'lib, 8-chi asrda demek Arab halifaligida vujudga kelgan. Mutakallimlar islom dini aqidalarini demek ishlab chiqqanlar. Biz bugungi kunda mana islom dinini o'sha 5 ta yoki asosiy arkonlari, uni ustunlari bo'lgan farzlarini demek sanab o'tamiz. Demek birinchisi kalima keltirish, namoz o'qish, roza tutish, zakot berish hamda imkon topilsa haj safarini amalga oshirish. Hurmatli tinglovchilar, mana shu haj safari masalasida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Haj safarini talablarini hammamiz yaxshi bilamiz. Bizi oilamiz birinchi o'rinda tinch bo'lish kerak. Farzandlarimizni hammasini uylab joylab o'zini yo'liga qo'ygan bo'lishimiz kerak. Mahallamizda qo'ni-qo'shnilardan ehtiyojmand oilalar bo'lmasligi kerak. Shundan so'ng biz haj safarini amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shunda yaxshi bo'lishligini hammamiz juda ham yaxshi bilamiz. Endi islomni o'sha 5 ta ustuniga qurilyapti. Demak, payg'ambarimizning fikrlariga ko'ra biz o'sha kalima, uning mazmuni va bugungi kunda hamma narsani, demak, faoliyatimizni, ishimizni, ma'lum bir yo'nalishdagi ijodimizni boshlashimizdan oldin albatta islom dini va uning muqaddas so'zlari va iboralariga e'tibor beramizki, biz albatta bu narsalarni o'sha jamiyatda kishilar o'rtasidagi ahamiyatini, mana shu iboralarni kuchini hammamiz yaxshi bilamiz. Har bitta o'sha ustunlarni, demak, alohida e'tiborga olib agar tahlil qiladigan bo'lsak, biz demak haj masalasini gapirdik, roza tutish. Endi roza tutish aslida qachondan bizga farz bo'ldi? Roza tutish bu o'sha Ramazon oyida Xandaq jangi natijasida paydo bo'ldi. Payg'ambarimiz
Sallallohu alayhi va sallam o'sha Abu Sufyon ikki xonadon o'rtasidagi tortishuvlar natijasida o'zini askarlari taslim bo'lmasligi uchun Abu Sufyonning qo'shinlari ularni tormor qilmasligi maqsadida o'zlari turgan makonda xandaqni qazdirib o'zlarini askarlarini saqlab qolish, oziq-ovqat zaxirasini yetishi uchun demak o'zlarini qutqarishga harakat qilishdi. Ana shu jang paytida ularni o'sha sahobalardan bittasi oziq-ovqat mahsulotlarini yetishmayotganligi va yaqinda askarlar aynan oziq-ovqat yetishmovchiligi natijasida vafot etishi mumkinligi to'g'risidagi ma'lumotni berishganda payg'ambarimiz shunday deyishgan ekan. Agar bizning askarlarimizga yemish muammo bo'ladigan bo'lsa, unda biz sahar nonushta qilamiz hamda tunda yana bir marta ovqatlanamiz. Shundan saharlik va iftor vaqti demak belgilangan ekan. Biz mana payg'ambarimizni o'sha yashagan davrlardan boshlab, demak mana shu 5ta islom dinining ustunlari bo'lgan 5ala ustunga ham demak hayotimizni tarkibiy qismi sifatida qarab kelmoqdamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, tashakkur.